Minsk aeroportda mana shuni holatda o'tiradi har romlar yo'l ostiga. Mana vashalat ushlagan. Amazon proverka qilyapti. Так, ана. Давай. Ну, сам там вот эти вот тара. А Славаня, что сказал? Братца Ракун, проводим у нас тут появляется снова. Да. Ага. Да, сюда, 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 сдавали. Регистрация? Да. Недавно я приехал, вот там миграционный, смотри, даже неделю, два недели назад приехал. Сейчас не дали? А еще нет. Тогда регистрация получил, потом патент появился. Так месяц прошел. Какой месяц? А сколько? 23.09 ты приехал. А сегодня какой срок? 22 или какой? А сегодня 19. 19 часов. Да, где патент? Кстати, я уже давно дома был. Ты что, все сейчас обойдешь? Нет, брат придет, подожди. Давай, дайте вам. Так, assalomu alaykum barcha barchaga. Sizlar bilan o'sha chaqiruvchi ko'rpaklar. Bugun biz yana aeroport Vnukovdamiz. Так, aeroport Vnukovda bez dokumentli akalarimiz o'qishi. Aeroport Vnukovda bez dokumentli akalarimizni olib kelgandi, kirganmiz. Aeroport Vnukovda bez dokumentli akalarimizni o'zimiz kirgizib qo'yamiz. Problemasiz to ajdini zaligacha deganmiz. Va'daga vafo yetib keldik. Akalarimiz bor. Hozir ularni kirgizib, zelenni koridorgacha kuzatib yuboramiz akalarimizni. Video kuzatib borsangiz, o'z akalarimizlarni video qilib o'tamiz, qanday qildi, qanday bo'ldi, hammasini chotga o'zlari aytib o'tadilar. Obязательно videomizga like bosishingizdan chiqmasin, kanalimizga obuna bo'lishingizdan chiqmasin. Ma'lumot uchun aviakassa nomerlarimni aytib o'taman. +7 999 914 0294 ikkinchi raqamimiz +7 996 664 0294 ikkala raqamimizda ham WhatsApp, Telegram bor. Telefon qilib siz tusha olmasangiz yoki ajdanaga tushsangiz, WhatsAppdan yoki Telegramdan yozib qo'ysangiz, biz ko'rib turib sizga obязательно javob berib o'tamiz. Ko'proq qilsangiz, biz doimo aloqadamiz. 24 soat sizlarning xizmatlaringizdamiz. Akalarimiz mana akalarimizni ham o'tqarib oldik, bez dokument edilar. Hozir o'zlari bilan ham suhbat qilamiz. Aka, qanchadan beri bez dokument turasizlar? 6 oydan beri bez dokument. 6 oydan beri bez dokument turasiz. Qanchadan beri men bilan aloqadasiz, kelib ketasiz? Bez dokument holatini o'tqarib. 1 yildan-da, o'tgan yil tanishganman. O'tgan yil. Hozir mana qaytib kelgansiz, hozir mana ketyapsiz. Kelishingizga, kirib kelishingizga biror-bir muammo bo'ldimi, to'g'rimi? Yo'q, to'g'ilar bilan umuman muammo bo'lgani yo'q. O'tgan yil mana bu yil ham muammo bo'lgani yo'q. To'g'rimi? Hammasi chotka. Chiroyli o'tib oldik. Chotka bo'ldimi hammasi? Chotka bo'ldi aka. Obunachilarimizga tavsiya qilib olasizmi? Albatta. Biz dokumentli akalarimiz bemalol murojaat qilaverasizlar. Biz dokumentni o'zimiz to zeleni koridorgacha uzab qo'yamiz deb va'da berganmiz. Va'daga vafo yetib keldik, to'g'rimi? O'zimiz kirgizib kutib olib o'zimiz to mana zeleni koridorgacha kirgizib qo'ydik akalarimizni. O'zlarini mana suhbatlari, suhbat qildik o'zlari bilan ham. Tog'alardan qanaqa holat bo'ldi? Shuni haqida gapirib o'ting. Tog'alar bilan umuman daje umuman muammo bo'lgani yo'q. To'g'rimi? Chiroyli o'tib keldik. Ha. Dokumentni ham so'ramadi. So'ramadi. Hech kim bo'ladi. Shunaqa holat bo'ldimi? Bugun holatni aytib bering. Pasport so'radimadi daje biz bilan mani yonimda kirib kelganingizda. Yo'q, pasport ham so'ramadi. Pasport so'ralmadi. Yil umuman boshqacha bo'ldi. Obunachilar mana ko'rib turganlaringizdek, tog'alar biz bilan men o'zim ichkariga olib kirib kelsam, sizdan pasport ham so'ramaydi, tekshirmaydi ham. O'zim olib kirib, registratsiyagacha, sumkalarni o'tkazib, zeleni koridorgacha, ajdana zaligacha kuzatib qo'yaman. Endi bitta pauza ber. Bitta duo bering endi. Bismillah rahmon rahim. Pasportlaringa baraka bersin, ishlaringa rivojini bersin. Biz ham loyim eson omon borib manzilimizga qo'nib olaylik. Hamma musofirda yurganlar barchasi yorug' yuz bilan oila a'zosini baxtli boshlasin. Ha.
Asbi Allah va ne'matlarki. Tak, mana akalarimiz zilyoni koridorgacha ko'rsatamiz deganmiz. Zilyoni koridorga ko'rsatyapmiz. Oqiya. Biz bugun biz yana aeroportda bo'lib qolamiz. Oktyabr 2024 yil biz dokumentli akalarimiz borida olib kelganmiz. Va'daga vafo biz dokumentlarni o'zimiz to ajdani zaligacha kuzatib qo'yamiz deganmiz. Yetib kelganman. Bunukvadan Buxoroga reysimiz bor. Biz dokumentli 4-5 nafar passajirlarimiz bor. Shularni o'zim kuzatib to ajdani zaligacha kuzatib qo'yaman. Akalarimiz o'zlari bilan ham suhbat qilamiz. Arzon va ishonchli aviakassa kerak bo'lsa va biz dokumentli akalarimiz Zolotoy koronadan qarzi bor aka uka opa-singillarimiz bo'lsa, dokumentingiz yo'q bo'lsa yoki qizil pasportingiz yo'qotgansiz, yashil pasportdamisiz yo ID karta pasportdamisiz, qanaqa holatda bo'lsa ham aloqaga chiqsangiz biz yo'l-yo'roq ko'rsatamiz yoki biz dokument bo'lsangiz o'zim olib kelib tog'olardan ichkariga olib kirib biz problema to ajdani zaligacha o'zim kuzatib qo'yaman. Har kun shu aeroport Bunukvada bo'laman o'zim. Biz dokumentlarga o'zim 100% javob berib o'tkazib qo'yaman aka uka opa-singillarimiz bemalol aloqaga chiqishlari mumkin. Ma'lumot uchun aviakassa nomerlarimni aytib o'taman. +7 999 914 0294. Ikkinchi raqamimiz +7 996 664 0294. Ikkala raqamimizda ham WhatsApp, Telegram bor. Telefon qilib siz tusha olmasangiz yo ajdaniga turgan bo'lsangiz, ajdaniga bo'lsangiz, ajdaniga tushib qolsangiz, telefon qilsangiz biz ko'tara olmasak, WhatsAppdan yo Telegramdan yozib qo'ysangiz, biz ko'rib turib obязательно sizga javob berib o'tamiz. Qachon, qayerdan qayerga bilet kerakligini yozib qo'ysangiz, biz sizga ko'rib turib obязательно javob beramiz va aloqaga chiqamiz o'zimiz. Akalarim, ukalarim, opa-singillarimiz videomizdan uzoqlashmanglar. Obязательно videomizga like bosmaganmisiz, bir dona like bosing va kanalimizga obuna bo'lmaganmisiz, obuna bo'lib qo'ying. Videomizni kuzatishda davom etsalaringiz, biz bez dokumentli akalarimizni olib kirib, to ichkarigacha, ajdan zaligacha kuzatib qo'ygan holatlarni, samolyotda uchgan holatlarni ham video qilib tashlab bersalar nasib bo'lsa, ularni ham video qilib, dokansa video davomida qo'yib beramiz aka-uka opa-singillarimiz. Joningizlar sog' bo'lsin, umringizlar uzoq bo'lsin. Videodan uzoqlashmasdan bir dona like bosib, kommentariyaga qanaqa savollaringiz bo'lsa, bemalol kommentariyaga savollaringizni qoldirishlaringiz mumkin. O'z fikrlaringizni bemalol kommentariyaga qoldirib ketinglar. Bez dokumentli aka-uka opa-singillarimiz bemalol aloqaga chiqib berasizlar. Biz aviakassadan bilet olgan aka-uka opa-singillarimizni bez problema biznes va o'zim to ajdani zaligacha kuzatib qo'yaman. 100% javob. Problema, biror bir problema bo'lmaydi, tog'olar ishlamaydi, tog'olar dach o'zlari kutib olib kuzatib qo'yadi. Tog'olardan problema bo'lmaydi hech qanaqa. Aka-uka opa-singillar bemalol chiqib kelaverasizlar, aloqaga chiqib qolasizlar, bemalol. Tak, Moskva, Buxoro. Yuterdiki men sizlarga ko'rsatib o'tay yana bir bora. Yuterdiki 5 kg rushnoy, ana bu 5 kg rushnoy deb bo'ladi. Gabardis katta bo'lmasligi kerak, mana shunga sig'ish kerak. Yuterdiki 5 kg rushnoy hozir ko'rsataman. Hozmasligi ko'rsatib o'taman. Так, даже мало. Смотрите. Вот так вот. Вот так тут. Чтобы свободно помещаться. Вот мне надо, чтобы... Подождите. Просто можно габаритик от того масла керек. Спокойно шумит. Так, шикерек. Кичкиной. Чё? Смотрите. Вы можете... Всё, забирайте. Сыгмаса, хоймай. Это большая проблема. Все. Еще раз, можно?